Assalomu alaykum, hurmatli o'quvchilar. 3-darsimizga xush kelibsiz. Bugun biz sizlar bilan yana gaplarni 3 xil tarzda ko'rib chiqamiz. Darak gaplar, inkor gaplar va so'roq gaplar. Ular ingliz tilida positive, negative va question deyiladi. Keling, pozitivlardan boshlaymiz. We, you, they. We bu biz degani, you esa siz yoki sen, they esa ular degani. Hop. Bu yerda bizda ega, bu yerda esa to be, bu yerda esa fraza bor. Keling, mana shu gaplarni ko'rib chiqamiz. We are Spanish. Biz Ispaniyalikmiz. You are actors. Sizlar aktyorsizlar. They are married. Married degani turmush qurgan degani. Ular turmush qurgan. Endi are ning qisqartmasi r ga mana shu tarzda o'zgaradi. Keling, buni batafsilroq misollar bilan ko'ramiz. Mana bu yerda ko'rib turganingizdek, we are da a harfi o'chiriladi va o'rniga apostrophe belgisi qo'yiladi. Va bu we are emas, balki we're. We're ga o'zgaradi. You are da your ga o'zgaradi. They are esa their ga o'zgaradi. Hop. Endi negativlar esa not qo'shimchasini qo'shish orqali hosil qilinadi. We aren't Spanish. Biz ispaniyalik emasmiz. You aren't actors. Sizlar aktyor emassizlar. They aren't married. Ular turmush qurishmagan. Endi savollarga keladigan bo'lsak, savollari juda ham oddiy. Bundan xabaringiz bor. We are with the subject va to be o'zgarib qoladi. Are we, they are they. Misol uchun, they are actors. Ular aktyorlar. Endi ular aktyorlarmi demoqchi bo'lsangiz, are they actors? Shu kabi tarzda hosil qilinadi. Hop, buni jadvalda ko'radigan bo'lsak, to be birinchi keladi, subject ikkinchi keladi va undan keyin so'zlar keladi. Are we from Spain? Biz Ispaniyadanmizmi? Are you from Colombia? Siz Kolumbiyadanmisiz? Are they office workers? Ular ofis ishchilarimi? Va shu kabi. Endi bunga albatta javoblar qisqa tarzda bo'ladigan bo'lsa, yes, we are, yes, you are, yes, they are. Yoki no, they aren't. No, you aren't. No, we aren't. Sizlar bilan o'tadigan darsimiz shu edi. E'tiboringiz uchun rahmat. Keyingi darslarda ko'rishguncha.